Yo, hammaga assalomu alaykum, jigarlar. Sizlar bilan har doimgidek Leon PUBG. Короче, jigarlar, bugun 1000 balans open case qilamiz. Undan avval har doimgidek o'zimni Telegram kanalimni ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda, jigarlar, mana bu yerda promo beraman deganman. И bu yerda yana mana 35 lik berganman, jigarlar, mana дохуя odam olgan o'zi ham 35 likni. И bu yoqda, teparoqda yana qani bitta 24 lik berganman, qancha odam olgan. Просто так, короче, mana bitta pas berganman, ko'rasizlarmi olgan odamlarni. Hozir yana beraman pas. Просто так, kimga kerak bo'lsa, o'tib olinglar Telegram kanalga. Telegram kanalda YouTube kanalidan topasizlar. YouTube kanaliga o'tasizlar. Shundoq profilimga o'tasizlar, mana bitta, mana bitta bossanglar, shundan YouTube kanalimga o'tib ketadi, jigarlar. Bo'lmasa, qani, ketdi, boshlaymiz videoni. Bu balansni obunachim tashlab berdi, 150 ming so'm. Ну, qo'limdan kelgancha ko'tarishga harakat qilaman pullarini. Ну, aytdim, oqib ketishi ham mumkin desam, man roziman, nima bo'lsa ham ko'tarib beravering dedi. Mayli dedim. O'zlari rozi bo'ldilar. Manimcha, plyus yaxshi, 149, чётко. O'zlari rozi bo'ldi. Nima bo'lgan taqdirda ham roziman dedilar. Voy, o'tmadi-da. Bo'ldi, ketamiz, chiqamiz. 100 balans, biz plyusdamiz зато siga. Ketdi, undan ochib ko'ramiz. Ish mana просто так баг bo'lib turibdimi? Nimanda? Va biz ham ochib ko'ramiz. 3900 bizga ham beraverar mana undan 82%, 0.82%. Oha, yaxshi. 137 UC yomon emas, чётко, чётко. Qanday hozir balansimiz 1200 bo'lyapti-da, keyin yana kamayib qolyapti. O'tdi, чётко. Mana qaranglar. Sotaman, endi 1300 bo'ldi. Endi 1100. To'g'ri. Ya, ну, ozgina minus o'sha ketish kerak. Почти 1300 qilib oldik balansimizni, yomon emas. Hop, jigarlar, pul tashlab berganlar uchun kichkina kichkina keyslardan sekin-sekin katta keyslarga ham o'tamiz. Просто hozir kichkina pul tashlab berganlar uchun sekin-sekin o'ynayapman, чётко. Haligi minus bo'lib ketmaydiganman-da, jigarlar, balansda полный minus qolmay, qo'limdan kelgancha harakat qilaman deyapman ko'tarib berishga. Obunachimni pullari. Bitta пропуск va ketamiz. Yaxshi. To'xtanglar, bitta ochamiz, upgrade qilamiz, nima tushsa ham. Давай, ketdi. 31 UC'ni o'zini puliga upgrade qilamiz, qaranglar. Bu yoqqa 55 UC qilsak, shunda tekis upgrade bo'ladi. Hop, mana unga tanlaylik. Upgrade qilish, давай. 55% ну, o'tdi. Да. Bam. Ну, ko'rdinglar, biz minusga kirmadik. Oxirgi ochganimiz puli o'zimizga qoldi, hisob. Ne, типа, unday o'ylab qaraganda. Давайте airdropdan ochib ko'ramiz, hozir. Rojerjon, Rojerjon. Ketdi. Ha, aytgancha, jigarlar, sizlarga omadli promokod kerak bo'lsa, bu yoqqa Roger promokodini kirgizsanglar, sizlarga 20% balans to'ldirishinglarga beradi. И yangi akkauntlar uchun sizlarga 39 lik bepul keys beradi yangi akkauntinglar uchun. Просто так man reklama qilayotganimni sababi просто jigarim uchunligi, hech qanaqa nimadir qilib bergan yoki nimadir bergan yoki pul bergan emas menga. Просто o'zimni tanishim, jigarim, o'shaning uchun reklama qilyapman. Yomon emas. O'shaning uchun reklama qilib ketyapman, jigarlar. Unaqa bir balolar qilmanglar, mana obunachim akkaunti bu. Nima yangilanib ketadi? Ana obunachim akkaunti, o'zimni akkauntim bu aytgancha. Uy, 1,5 mingni 4 minglik mashina. O'zimni akkauntim bu. Obunachim pul tashlab berdilar, xolos bu akkauntga. Заебал. Короче, shundayda qisqasi. Biz давай алтушка ochmaganimga filon yil bo'lib ketdi, ishoninglar. Давай bitta yuqori hafta, keyin o'rta hafta ochamiz, keyin kichik hafta ochamiz, to'g'rimi? Ye, gap yo'q. Yuqori hafta пиздец berdi lekin. Молодец, yuqori hafta berdi, gap yo'q mana uni. 109 UC'ni. Gap yo'q, gap yo'q. Ye, voy. Bitta to'xtamadida mashinga borku, ner, qani? Vo, 225 UC охуеть bo'lib ketardida. Просто tushunchanglar uchun пиздец o'tga bo'lib ketardi. Алтушка. To'xta. Pas kerakmi? Albatta kerak, Roger. Kichik hafta oxirigacha ketamiz shu bilan. Biz 1200 balans bilan kirovmidik. O'tganni qimmatroq edi. O'lla ketamiz. Xo'p, 52 da biz nechida? 48 da boshlagan bo'lsak, 12 minut bo'ladi. 1 da 12 minut bo'ladi. Go. 1 da 12 minut bo'lsa, 1 va 5 larda tugatsam, sizlar ham bir ko'proq video ko'rasizlar. 16-17 minutliga. Yaxshi, o'tgani yaxshi. 10 UC minus, yomon emas. Ana sochdan давай bitta 161 UC'lik. Ya, o'tmadi-da. Ay, o'tmadi-da shu 0.04 ga. Yaxshi. U mana shunaqa beraveradi, bitta plyus, bitta minus, bitta plyus, bitta minus qilib. Hozir mayda mana ham bor. Zong degandan ochamiz, jigarlar. Bu ham zo'r beradi. Endi bitta yuqori hafta o'zlari hali 600 ga ham kirgan zot yuqori hafta 0.24% ekan. Ya, to'xtamadi-da. Ya. Endi qaranglar, bergan minusini qoplab olaman, qarab turinglar. Qaranglar, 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 mana keldi mana. Billa. 44 UC ekan. Plyus ekan 2 UC. Xo'p, nima ochsam ichaman, nima ochishni bilmayapman. Давай ketdik, bitta Patrik ochib ko'ramiz, jigarlar. Endi Patrik ham yaxshi berib qoladi. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdik. Bitta mana bunaqalardan beraversa 0.54% xursand bo'lib qolardik. Voy jala. Пиздец, Patrik, пиздец san uka. Yana bitta qani, bismillahirrohmanirrohim. Endi хотя bitta mana ulardan beraver, 3% dan pulni qaytarib ber. O't, o't, o't. Uff, ketdi-da, mana minusga kirib ketyapti-da, yana дальше до конца da mana asabni buzibda. Shunday alam qiladi-da borku, mana shu minusga kirib ketish bor-u. Bo, manonga o'tib ketgan. Standoffga. Xo'p, Davidda mana undan ochib ko'ramiz. Endi riskovat, xudo xolasa ko'tarilib ketadi, bo'lmasa yo'q. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Bitta berib yubor mana 0.82%, 0.21. To'xta, 300 balansmi bu? Ozginagina minus. Da, yomon emas. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Bitta berib yubor mana ulardan 4%. Yaxshi. Cho'tki 590 UC. Axoyet, zo'r, zo'r, zo'r. Balansni o'sha qaytarib oldik. O'kib ham qildik jigarlar, plyusga ham kirdik ozgina bo'lsa ham. O, ketdi, qaranglar, o, ana kes bor-u, ashundan ochamiz hozir, qaranglar. Mana undan hozir bir ikkita ochib yuboraylik-da. 1 2 3 4 5 6. Ya, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 1200 nechamdir balansimiz bormidi? Ana 120 UC'ni hisoblamaymiz-da, 200 balansida. O'zimizni balansimiz qaytib keldi. Просто kichkina kesdan ochib qo'ydik-da. Endi mana undan ochamiz. Oy oy oy, oy oy oy. Bu kesam пиздец beraveradi, bitta bersa, tushunishinglar uchun. Просто так bomba beraveradi, bir dona bersa. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdik. Har safar ham beravermaydi. Mana uni berib yubordim o'tgan safar. Просто endi deyman-da, 400 balans bu, ozgina minus. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdik. Bitta mana ultimatelardanmi yoki nimalardan berib yuborsang, ursam bo'lib. Блядь, qanday 600 balans minus qilib yuborib, chala pizda salam qiladi-da, mana shunday musor berib qo'ysa bor-u, shunday alam qiladi-da bor-u. Isqirt buqa. Xo'sh, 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 xo'sh. Daysi bitta Messi, keyin Ronaldo ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga qaysi futbolchi yoqadi? Kommentga yozib ketinglar. Keyin jigarlar, sizlardan bitta iltimos, yaxshi. No, kichkina. 436 yaxshi, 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 yaxshi. Mana bo'lganda zo'r bo'lardi. Keyin qaranglar jigarlar, sizlardan bitta narsa so'rab ketaman. Bitta narsa iltimos sizlardan, bir dona komment jalka qilmanglar, iltimos sizlardan. Komment videoni rekka otishga juda katta yordam beradi, jigarlar. Просто так ko'proq komment bo'lsa, вообще ko'p просмотр bo'lib ketadi, jigarlar, tushunasizlarmi? 100 ta, 200 ta komment bo'lib ketsa, har bitta videoda просто bomba bo'lib ketadi, tushunasizlarmi? Просто nuqta yokida stiker emas komment. Chiroyli chiroyli kommentlardan bittadan жалко qilmanglar. Ketsa 1 minut vaqtinglar ketadi. Bitta like, bitta komment. И obuna ham bo'lib qo'yinglar. Ozgina qoldi 2000 taga, xudo xohlasa, jigarlar. Qanday? Пиздец, minus berib yubordi. 0.40 foizlidan ber bitta. Hali minusni qopladi. Ora ozgina qoldi 2000 taga, jigarlar. Xudo xohlasa, 2000 ta ham bo'lamiz. 1650 tami, shunday bo'ldim. 400 tacha obunachi qoldi xolos. Mana shu videoda дохуя obuna kelsa, xudo xohlasa, jigarlar, 2000 ta bo'lib ketamiz. Просто uning uchun sizlar bittadan obuna bosib qo'yasizlar. Tamom. Hech nima ketmaydi sizlardan, jigarlar. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdi. Xudo xohlasa, yaqinda hamkorlik olsam, Buldrop bilan hayot go'zal bo'lib ketadi, jigarlar. Nechi bu? Voy бля. 236, yaxshi. Qani. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdi. Bitta 800 UC'lik, давай, jigar. Давай. Yaxshi mushuk, 600 UC, gap yo'q. 600 ga ozgina yaqin, 1000 UC'da чёткий 1600. От души, jigarim. O'zi akkaunt ochilyapti, keyslar ham ochilyapti. Чёткий bo'lyapti. Qani. Yaxshi, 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 jigar. Да, yuqori hafta bitta ban. Yana bitta ban. Yana bitta ban. Bo'ldi, o'rtacha hafta 1. Yaxshi. Sotilib ketdi 2, 3, 4. Oddiy otsanglar yaxshi beradi-da bu. Propiska o'chirmasdan oddiy otsanglar yaxshi beradi deb qo'yibman. Oddiy sotamiz, 500 balans. Но, biz 1400 da boshlaganmidik, ozgina minus. Hop, daychi Miramardan bitta ochib ko'ramiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdik. Yaxshi, 258 UC yomon emas. Pulimizni qaytarib oldik, jigarlar. Hop, 1da 12 minut bo'lsa, men 3 gacha qilishim kerak ekanda, 15 minut bo'lishi uchun. Hop, 9 bo'lgan, 11 bo'lib ketibdi. Давай. Qani, go, pastda. Qachon menga chiqadi mana shu? Zaiba. Da, bundan 100 balans sotish нормальный. Bundan musor chiqadi, jigarlar, просто mana. Yo'q, 131ini bersa zo'r. Aha, 23 bilet. Musor ekan, bo'ldi, uzr. Aygalar, mana musor kraskani qo'shib qo'yganini qaranglar. Просто так PUBG bulpasi musor, короче, shunaqalar. Bulpas qiziqmanglar umuman. Bulpasimni ko'taraman deb balanslarni 200-300 balanslarni ishlatib olmanglar, jigarlar. Просто bulpas musor, tushunasizlar, musor. Hech nima bermaydi bulpas. Nima standoffga o'tib ketaveradi bu? Buldroq, bagingga uray sani kalamush. Yaxshi, 1700 balans bor. Biz hozir plyusdamiz, 700 balans plyusdamiz, jigarlar. Asabiylashishga shoshilmaymiz. Hammasi чёткий, hammasi zo'r, jigarlar. Qani, toch yuboramiz. Bizga hozir mana shu sumka bilan boshdan bittasini bersa yomon emas menimcha. 139 UC'da aytsa yana bitta. Ketdi. Agar onangga to'xtagandamidi? Shuncha zo'r mifiklarni orasiga bitta musor mifik qo'yib qo'yadi. Bo'ldi, tamom. Easy. Platinum 1500 balans ekan. 1500 UC ekan platinum degani. Platinum degan kesh 1500 UC ekan. Pizdes, eng qizig'i u ochilish uchun дохуя narsa qilishinglar kerak. Ochilgandan keyin ham UC ga ochasizlar-da. Oy oy oy, 200 UC. 249. Biz 100 ga ochuvdik, 149 UC plus bo'ldi. Hop, o'sha videoni tugatishim kerak, jigarlar, lekin qaysi keysda ochib tugatishni bilmayapman. Rubiga balansimiz yetmaydi. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdik. Nima ochib tugatishni bilmayapman. Rubiga balansimiz yetmaydi, 1200 UC. Oy oy oy. Axuyet, gap yo'q. Endi Rubiga yetadi-yu, men Rubi ochgim kelmayapti deb hamma balansiga videoning oxiriga. To'g'ri, lekin bitta risk qilish kerak videoni oxiriga. Videoni oxiriga bitta safirdan ochib tugata qilamiz o'zimiz tinchgina. Qani? Qani, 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 to'xta. Qani, to'xtamday yuqori xavf qilamizda, bitta qilamiz, bitta qilamiz, yana bitta qilamiz, yana bitta qilamiz. Qani, bismillohir rohmanir rohim, ketdik. Bitta zo'ridan beror, iltimos, 1%, 1350. Voy jalla, пиздец. 150 balans minus qildi hozir. Qayerga yangilanib ketyapsan hozir? Nima sabab bo'lishi kerak-ku, qanaqadir sabab bo'lishi kerak-ku yangilanishga. O'zidan o'zi ham yangilanib ketaveradimi? Xo'p, nima ochay ekan a? Bitta obunachim BMW M3 oching deganini kommentni ko'rib qolgandim-da. Ana shundan ochib tugata qolamizmikin a? BMW M3. Просто bunda BMWda, mana, mashinalarda PUBGda haligi bor-da, nima edi? Mana, katta foizli narsasi bor, hozir ko'rsataman. 10 10 15% ko'ryapsizlarmi? 13% mana. 16%. 16 foizli narsalari bor-da, mana ularni berish qiyin-da bitta. Mana ularni berib yuborish qiyin-da. O'rtacha xavf qalay bo'lar ekan, qanday bo'lar ekan? Ko'raylik-da. Vo, mana ular 0.88%, 0.31, 3% bo'lib qolar ekan. Mana ular 2%, o 13%, 16%. Короче, kichik xavfda bitta ochamiz, shundan tugatamiz, всё, jigarlar, короче. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Iltimos, bitta 1150 ber хотя бы, bundan avvalgi minus bilan plyus minus bo'lib чётко bo'lib ketsin, iltimos, iltimos. Qanday? Нахуй ochdim mashinadan, нахуй ochdim. Ochish kerak emas-da mashinadan bor, ochish kerak emas-da. Вообще keraksiz narsa edi-da mashina ochish bor. Мусор, мусор, короче, bekor ochdim shu mashinalar мусор deb bilan. Заебал bor-u, bekor ochdim-da. Bismillahir rohmanir rohim. Iltimos, endi bitta zo'ridan berib yubor, iltimos. Iltimos, jigar, jigar. O'zinikini qaytarib beradi. Bo'ldi, пиздец. To'xtamaydi ham. To'xtasa ham mayli edi-da, mana unga bor-ku. 2 foizligi. Блять, пиздец. Пиздец, просто, jigarlar, пиздец. Beravermagin bitta zo'ridan. Yaxshi, 1100 uy. Vau. 1800 uy, jigarlar. Xo'p, videomiz o'z nihoyasiga yetdi, jigarlar. Ikkinchi qism albatta bo'ladi, jigarlar. Ikkinchi qismni kutib qolinglar. Leonni seriyalari davom etadi. Like bosib, obuna bosib ketinglar, iltimoslardan, jigarlar. 2K ga ozgina qoldi. Hammaga xayr.